Assalomu alaykum aziz gulsevarlar, yaxshimisizlar? Issiqlarda charchamay mana 2 kun, bir kun deyarli salqin bo'ldi. Gullarimiz rosa chanqagan edi, yerlarimiz qaqrab ketdi. Bir salqinladi gullarimiz, bir sug'arildi. Mana shu issiqlarda qurimay qolgan gullarimiz mana yaxshi, zo'r holatlari, chiroyli. Mana bitta evstomi gulimiz qurib qoldi, siyohrang. Mana bunisi oqini qaranglar, chiroyli bo'lib ochildi. Mana shoxlayapti. Bunisi pushtisi. Bu ham g'unchalab turibdi. Bir kunduzi rosa ham quyoshli joy bo'lgani uchun jijja qiylanishdi bu gullar. Lekin mana yashnab ketyapti. Mana o'zi gullarimiz ham mana ochilib bo'lganlarini olib tashlasak, yana chiroyli bo'lib gullab, shoxlab o'saveradi. Mana bu issiqlarda hamma o'zini jonini saqlash bilan ovora bo'ldi. Bu gullar mana ochilib bo'lganlarini olmabmiz. Mana esmeralda gullarni ham qaranglar. Ajoyib chiroyli, juda go'zal ochilib turishibdi. Mana o'zimiz jaydari chinni gullar. Mana siniy gullarimiz juda chiroyli. Mana bu rayhonlarda orasida atirgul ham yashash uchun kurashib yashayapti. Bu issiqlarda o'ta quyoshda rayhonlar ham baklari siyoh rangida, ranglari o'zgarib ketdi. Bu gullarimiz ham. Mana lavanda gulimiz ham chiroyli bo'lib o'sib turibdi. Endi yana bir gullaydi, xudo xolasa. Mana bu yerda rozmarinlarimiz ham gullarni panasida, issiqlarda yaxshi. Bittasi qurib qoldi. Mana bu yerdagi gullarimiz ham o'sib turibdi. Men mana shu evstomi gulini ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Bu yerga bir narsa gullardan qalamchalar qilib qo'ydim. Qalamchalarim tutsa ko'rsataman. Mana floks gulim ham ochilib bo'lganlari qovjirashda boshlovdi. Kesib tashladim, olib tashladim. Lekin motaglaridan rosa ham ko'payibdi. Erta bahorda bir tupkini olib ekuvdim. 3 yilda ko'paytirsa bo'ladi deyapti internetda. Rus blogerlarining videolarida ko'rdim. 3 yilda bo'lib, mana ildizini bo'lmasa yo'qolib ketib qolish xavfi bor deyapti. Lekin 1 yilda ham bo'lsa bo'laveradi shekilli. Mana hozir shuncha bo'laladi. Erta bahorda yana ham ko'payib ketadi. Bunaqa gaplar. Shu gullarimni bir ko'rsatay dedim. Allohga omonat bo'linglar, sog' salomat bo'linglar. Xonadoninglardan fayz baraka arimasin aziz gulsevarlar.